Assalomu alaykum kuzatuvchilari, Qulpilli ko'chat ishqibozlari. Mana biz amerikanskiy kabriolet sortlarimiz sotuvga tayyor bo'ldi. Ko'chatlarimiz hozir tashqarida kasetada ham bor, ochiq ildizda ham bor. Bu hozirgi mana 10-avgustdagi meva qilib turgan holati, gullagan jarayoni. Mana mevalari hozirgacha bor. Agar ochiq sharoitga eksangiz, bu erta bahordan noyabrgacha bemalol hosil beraveradi. 3 oy qishda hosil ola olmaysiz. Parnikning ichida bo'lsa, ilonaki olaverasiz. Agarda kimgadir shunaqa amerikanskiy kabriolet ko'chatlar kerak bo'lsa, ekran ostidagi telefon raqamlariga telefon qilishlari mumkin. Hamda bitta like, podpiskasini bosib qo'yishni unutmanglar. Hamisha sizlar bilan biz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obka mana